Bolalar, bu Minecraftdagi barcha yotoqlarni yasaymiz videosini ikkinchi qismi. Что-то не то gapiryapsiz. Bilagan azizgoningizga shu beradi. Bu ham kulrang beradi. Oo. Yo. Yo yo. Birinchi Men marta. o'lishim kerak. Yo. Oh my. Oh my. Yo'q, suv, suv, suv. Suv. Ha, yaxshi. Yo. Qattiq omadim kelyapti. Чё-то bayda jako bo'lganda. Bot lavada o'lib ketdi. Dala bo'ldim, ovqat. Bot, Aziz. bot. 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 Botish. Bot. Bot. Effekt Bot. Bot. Bot, bot, bot. Bot, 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 bot. Ovqat kerak edi. Bot. Sizmisiz? Yo'q, Demak, siz ekansiz. yo'q. Yotoq qidir. E, tfu, блядь. Anavi qidir. Qo'y qidir. Qo'ylardan ferma qil. Men ungacha almas topib turaman. Yep, yo'q. Давай. Oldimga tepa qilib olasiz. E, o'zingiz oldimga tepa bo'lasiz. Ammo aytyapman, birorta нормальный joy topib, qo'ylarni o'ldirib, yotoq yasab. Gullar yig'ib. What the fuck? Nima bola, mani zombilarni ko'radigan. E, baqiravermang. Ashqovoq, a, oling, bo'pti. Oling, oling. Bo'ladan effekt narsa tushirdi modulni qo'shganmiz. Yo'q. Oh, I need ashqovoq bor. Let's go. E, ashqovoq tashlang, e. Ashqovoq tashlayman hozir. Fakel yasab o'shani haligi yoritadigan ashqovoq qilaman. E, qani siz, ey? Oh, manida bitmas tuganmas ovqat bor ekan. O'zinglar uchun taklif beramiz. Men bag'daman. Taklif berar ekanlar. Siz nechinchi darajadasiz? Sizchi? Men 6daman. 8da, ye boy. Tashlang ashqovog'i. Ey, la'nat. Mana, mana, mana. Tashlang ashqovog'i. Ishi? Ya, mana, mana, mana. Jonim kam qoldi. Tashlang dedim. Bironta нормальныйroq kon, нормальныйroq kon, нормальныйroq kon, нормальныйroq kon, нормальныйroq kon, нормальныйroq kon, нормальныйroq kon. E boy, temiring nechta? Aytam Hmm? 20 ta. E, 32 ta. Bot. Qo'ylar fermasi. What the fuck? Ba'zida paqirim borligi esimga tushib qolsa, water drop qilaman. Hali kech bo'lgani yo'q-ku. Nima tushib kelyapti? Nima kelyapti? Tiqyapti. Uchib tiqyapti demayapman, uchib kelyapti deyapman. Nima deyapman? Uchib tiqyapti deyapsan. Nima deyapman? O'zbekcha gapirna. Tushunmadim, nima bo'lyapti deganlar deylar-ku. Nima? Oshnasi. O'zbek tili qotili. Hashtag Jako o'zbek tili qotili. Kommentariyaga yozib qo'yamiz bolalar. Men bag'da qo'y topdim. 10 ta. Давай. Endi ekin-pekin qilib, Siz ekinni o'ylang, men ovqat o'ylayman. Oh, deyapsan. O'zbek tili. Baby doll. Ortiqcha qo'shiqlar shart emas. O'zi shundoq. Granit, granit, andezit qo'lam. Yo'q. Men kerak. Ey, Nafik. Biz mabodo uy qurmaymiz, yotoq. Bu let's play Arti olgan. Qanaqasiga arti oladi? A? Qani qolgan? Ha? Yo'q, ha, Artiola deding. Qanaqasiga bu video uni kallasiga kelgan bo'lishi mumkin? Maniki hozir keldi-ku. Artiogan deydi-ku, deyman bolalar. Yo'qotib yuborish kerak bunaqa odamlarni. Yo'q, yo, enasini. Yo, Ma'sum qani? Azik, bitta bo'lsa ham juningiz bormi? Yarimta ham junim yo'q. To'g'ri, bitta bo'lganda. Albatta, o'yinda-ya bolalar, ya'ni. Na. Yomon xayolga bormang. Oh, na na na. In the secret. You, what the fuck? Man верстак ni tashlab chiqibman. Oh shit, not good. Allaqachon bizda ikkinchi kun, lekin bizda bu ham yo'q. Manda bor uchta olmos. E, bu menda uchta olmos bor. Bu. X-ray. Mani boshqa gapim yo'q. X-raydan topdim. X-ray bor. Buni X-ray bor. Bolalar ishonmanglar buni Manda gapiga. yo'q. X-ray bor. X-ray bor. X-ray bor. Manga boshqa gapim yo'q. Manda boshqa gapim yo'q. Mani boshqa gapim yo'q. Yo'q bo'lsa yaxshi. Hop, endi Konchada turavering. Kechqurun tushdi. Yaxshi ham tashqarida. Nimaga qor yig'yapsan deyishinglar mumkin. Hozir ko'rsataman man sizlarga. Siz avval narsa ko'rsatguncha mani topib ko'ring. Siz mani amang. Na, Man sizni nima qilamanchi? Na, x demoqchiman. MF demoqchi edim. MFY. Mahalla fuqarolar yig'ini. Ha, Namanganlikmiz. Sizga nima man qaydanligim? Bitta biz Toshkentlikmizda. Ahaho. Yeah boy, what the fuck? Ching chong fa, sing chong fa. Yeah hey, yeah boy, buniki yuvol. O, qo'lga shovul. Skelejon, shakarsizmi shakarsiz, menga otma. Qoch, o'lasan, qoch. Jin qo'yda yo'q deb turib o'zimiz bag'rib. Olovang, lola topdim. What the fuck? Yomon xayolga bormang. Jinni bo'lsa ham qiyin ekanda bolalar. Nima? Siz jinni. Ye, qishloq zombi. Bi, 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 bi. Oh my goodness. Oh. Rostdan daraja tushdi. Millimetrlar qolib ketdi daraja. Millimetr, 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 1 santimetr ham qolmadi. Millimetr, millimetr qolib ketdi, millimetr. Sizni yomon xayolga bormang. Ye, mani. Oh, manda zo'r narsalar bor. Breaking mending. Oh, mana kerak emas. Kerak emas, kerak emas. Temir kerak bo'ladi. Bular torta joy qolmayapti. Chunki joy go'sht qolmasin deyapman. O'ziga go'shtdan kerak. Povarxona olamiz. Golden apple kerak bo'ladi. Bu kerak emas. Suyak, bu kerak emas, kerak emas. La'nati. Qayda paydo bo'ldi? Yettinchi daraja. Haliyam 8. Ana, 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 ana. Creeperjon. Olamizda suramiz, suramiz. Sal qoldi konga tushib ketadim. Suramiz, suramiz. Дальше suramiz. Bu bay bo'lmaydigan joylar ekan mana shu pastga. Pastga, pastga, pastga. Дальше. Дальше. O'zbek qotili. O'zbek qotili, o'zbek tili emas, o'zbek qotili bolalar. O'rganinglar Jakodan gapirish. Jako endi kurs ochadi. Legenda. O'sha legenda bu aytdan beri bo'g'ishni ham qilmasdan yuribdi. Azik. Tegaylani topib oldim. Qora qo'y bilan oq qo'y urushib turganda oq qo'y chegara qo'y chiqdi. Shen ichisini. So'zi ma'nosini bilamikan bu Jako? That's not crazy. Nima, man boyadan beri tag'da kirganib ko'tarib yuribman. Ne keragi bor axir man? Siz? Sen gadoysan. Oh my Nima What topdingiz? the fuck? Ya, to'xta, to'xta. Oh, bolalar, o'zinglar quddinglar a. Agar bu videoni Jako ko'radigan bo'lsa, rosa siqilsa kerak. Olmos topdingizmi? Да. Nechta? Oy bitta. Oy ikkita. Oy uchta. Mazza. Uchta. Oh, bu kerak. Bu ham kerak emas. Protection 2. Nima kerak emas, kerak emas. Kerak emas, kerak emas, kerak emas, kerak. Obsidian tashlab Voy la'nati. What the fuck? Gadoychik. Endi biza cheksiz. Bolalar, mana shu patka bilan o'ndiraman mana shu so'nggisini. Siz nechta temiringiz bor? 32 ta. Yo'q. Nechta? Почти 300 ta. San manga kamoningda o'tyapti. Bola, bizda strange bor. Bitta, bitta, bitta uraman. Jako bilmaydi bizdagi narsamiz. Nimalarimiz borligini. Oltin zor. Oltin zor. Bolalar, Jako bizda nima borligini bilmaydi, cho'tdan. What the fuck? O'tiz. Tugadim. Серьезно? Bo'ldi. Hadi. Jako bilsa rosa yig'laydi bor. Ko'raman yo'q narsalar sizda bor. Masalan? Masalan nima? Olmos. Life goes on and on and on and on and on. Qachon Nezerga borishga ulgurdik? Hozir mana obunachilar bilan borib keldik, to'g'rimi? Hozir obunachilar bilan Nezerga borib keldik. Bolam qo'limda endi nima ko'rmadim ani. What the fuck? Hozir nima bo'ldi? Oh my. Ay, yo bo'l. La'natlangan ekan. Mayli. Xo'p, bolalar, endi biz boshqa narsa qilish. To'xta. Hozir men nima qilmoqchi edim? Jako. Hozir oldingizga tushaman. Olmos вообще deyapman. Chiq, qisib tutsangiz hozir oldingizga tushaman deyapman. Ha, topdim. To'xta, men qasib beraman. Mani kirkamda omad 3 bor. Topmabman. Qisib turing deyapman men sizga. Keling. Qisib tur. Nonni, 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 nonni. Totemni qaydan oldingiz? Ey boy. Totemni qaydan oldingiz? Men o'zing tikilab ol. Shart emasdi bir stak. O'zing tikilab olasan. Ha, bo'ldi, shart emasmi-ki? Kondori jonga tegdi. Vessagim qolib ketdi. Qor, qor yog'yapti yomg'ir bilan. Bolalar bilan Azzik bilan Jako bo'ldi. Hozir biz Let's Play 3-qismini olamiz, chunki biz bitta vaqtda hamma Let's Play olmasak bo'lmayapti.